Obatda zarurat yuzasidan mahram masalasi ko'tariladi. Zarurat yuzasidan. Erkak iloji boricha erkakka, ayol iloji boricha ayolga. Ya'ni bunaqa masalada qarash kerak-da, lekin zarurat bo'lib qoldi. Kasal odam qaramasa bo'lmaydi. Ayol kishi, masalan deylik, qo'pol misol deylik, tug'yapgan paytida ayollar yo'q. Erkak kishi nomahram bo'lsa ham shu mutaxassis nima qiladi desa majbur. Chunki ona halok bo'lishi mumkin, bola halok bo'lishi mumkin. Uni oldini olish uchun inda zarurat tubihul mahzurat degan qoida ishlaydi. Zarurat masalalarida harom qilingan narsalar muboh bo'ladi. Lekin mana shunga o'xshagan masalalarda musulmon xalqlar o'zlarining ichlaridagi ehtiyojini qondiradigan mutaxassis yetishtirishlari kerak. Ayol qizlarni o'qitsa bo'ladimi, bo'lmaydimi masalasini ayol qizlarni o'qitish, o'qitmaslik masalasidagi bahslar, tortishuvlar mana shuni uchun ham tanqid qilinadi islomda. Ayollar o'qitilishi kerak. Qizlarimizni mutaxassis qilib yetishtirishimiz kerak. Qizlarimiz, ayollarimiz tibbiyot sohalariga ya'ni harakat qilishlari kerak. Maydonda mutaxassisni to'ldirishimiz kerak.